Xo'p, bizda asosiy vaziyatimiz elektr bo'ladi. Bunda birinchi hisob ko'radigan bo'lsak, asosiy to'rt keladi. Birinchi va uchinchi so'rga ulanadi. Bitta ikkinchi va to'rtinchiga iste'molchilarga to'rt ketadi. Xo'p, iste'molchilarni hisob keltirsak bo'ladi. Masalan, uylarda to'plar, lampochkalar bo'ladi, maktablarda qo'ng'iroqlar qo'yiladi. Bular hammasi iste'molchilar hisoblanadi. Bitta misol keltiradigan bo'lsak, bitta iste'molchilar, ya'ni lampochkalar ko'proq uylarda parallel lampochkalar ishlaydi, chunki bittasi ishlaveradi, lekin ketma-ket ulashtirganda, ulanganda ular bittasi masalan kuyib qoladigan bo'lsa, pishmagan mi? Qachon pishmaydi? kuyib qoladigan bo'lsa, biz xonadonlarda parallel ulangan lampochkalardan foydalanamiz. Keyingisi bu qo'ng'iroqlar hisoblanadi. Qo'ng'iroqlar ishlatadigan bo'lsak, bunisi maktablarda ko'proq ishlatiladi. Bunisi bu ham bir-biriga o'sha tegib turib ishlaydi. To'rt o'rningdan endi bitta vaziyatlar ham ulangan. To'plarni ampermetr va voltmetr ulangan. To'rtkichi va ma'lumotini kalit deydi. Endi bu hammasi 220 volt ishlaydi. Endi biz 12 voltli sistemaga o'tadigan bo'lsak, bitta mana to'p keladi. Transformator buni 12 voltli qilib, to'pni o'zgartirib qo'yadi. 220 voltli to'pga yozganman. Kichkina iste'molchilarga to'pni 12 voltli qilib o'zgartirib beradi. Xo'p, bitta ham parallel ulangan kichkina iste'molchilar, ketma-ket ulangan lampochkalar. Bu parallel ulanganda yonyapti. Keyingisi ketma-ket qirraroq yonyapti. Ko'rmoqchi qarorlar. Keyingisi bitta ventilyator. O'sha uylarda ham ventilyatorlar ishlaydi. Bu 12 volt ishlaydi hammasi. Bular 12 volt ishlaydi. Mana. Ovozi ham aylanayotgan ko'rinadi. Ana. Bular hammasi to'p o'lchayapti, bitta to'p kuchlanishni o'lchayapti, bitta to'p kuchini o'lchayapti. Bu 12 voltli to'plar. Iste'molchilari soni qancha ko'p bo'lsa nima bo'lar ekan? Bitta iste'molchilar qancha ko'p bo'lsa, bitta o'sha kilovatda ko'proq to'p yeydi. Endi bitta 1 kilovat hozir 2025-dekabrda 600 so'mdan hisoblanadi. Bitta o'sha bir uyda qancha turganimizda, qancha iste'molchilar qanchalik miqdorda to'p turganini hisoblab turadi u o'zi. Elektr счетчик. Endi bu elektr счетчикni yo'nalishini tushuntiradigan bo'lsak, o'zingiz olinadi, demak sizdagi asosiy mavzuyingizda bitiruv malakaviy ishingizda induksion счетчик. Induksion счетчик hisoblanadi. Mana sizdan chiqqan. Buni startdan kelib turgan to'rtta hisoblaydigan bo'lsak, birinchisi 4-ga, keyingisi 3-ga bo'linadi. Buni iste'molchi deb hisoblaydigan bo'lsak, keyingisi 4-ga bo'linadi. Hayır, 1 3 demak, toqi demak tashqaridan kelyapti. Manba hisoblaydigan bo'lsak, keyingisi iste'molchi. Jupi 2 4 demak iste'molchi. Iste'molchining soni qancha ko'p bo'lsa, bitta ko'proq kilovat sarflaydi. Xo'p, bu 220 voltda ishlaydi. Chastotasi 50 Hz deb hisoblasak bo'ladi. Nima? Ular foto bilan bolam chiqdi. Demak mana. Demak mana. Demak olib uladi. Mana bitta iste'molchi bo'lganda. Mana mana ko'rsatkichni ham ko'rsating. Qizing. Salbindora oling. Bitta shu raqamlar bilan qancha to'p yiturganini mana hozir olganimizligini ham ana oling. Mana o'chdi. Ko'rinyapti. Mana ulanganda qancha elektr iste'moli ketyapti. Qancha kilovat sarflayapmiz. Demak, iste'molchining soni qancha ko'p bo'lsa, shuncha to'p sarflanadi. To'p hozir 5-yil dekabr oyida demak 600 so'mdan. O'shaning uchun biz hisob qilishimiz kerak. Demak, biz hammamiz demak tushdik. Mana bu yerda alohida induksion счетчик bitiruv malakaviy ishingizda induksion счетчикda mana ulanishi, boshqadan ular montaj qilib bersa ham bo'ladi, iste'molchini ko'paytirib.
Bu yerda demak iste'molchilarni ko'paytirgan holatdagi holatda. Endi shuni mana bu uy orqali ham tushuntirsak bo'ladi-da. Bu yerda ham iste'molchilar ketadi. Aqlli. Hammasi demak elektr qo'yish. Demak 1 3 toqi juplari 2 bilan 4 bu iste'molchiga berilgan. Xonadonga yoki sexga, zavodga, fabrikani demak stanoklarga ketadi. Qo'lingiz tegib ketmaydi demak, mana bu demak hol. Endi mana buni bu holatda qilinganligi xavfsizligini ham yetib ketmaydi demak. Xo'p, buni orqasida ham qanaqa qilib ulaganlarimiz, sistemalari bor. Mana qizim bolalarimizdan tutdim. Mana o'rtasida mana bunisi ham oling. olib kelib. Bu yerda ham o'sha ulanishlari, montaj ishlari olib boriladi. Bu o'sha maktablarda ko'rgazma sifatida ishlatilganligi uchun o'quvchilarning xavfsizligini o'ylagan holatda buni bekitib qo'yganmiz. Deyman. Xavfsizligini nuqtai nazar. Xavfsizligini nuqtai nazardan yopib qo'yiladi. Agar ko'rsatish kerak bo'lganda bu yerdan ochib ko'rsatsak bo'ladi o'quvchilarga. Endi bu stent holatida qilib qo'yilgani dars o'tishda metodikalarda metodika ham demak kerak. Hamma metodika demak yasash jarayoni, montaj jarayoni demak shu. Har birini demak unaqangizga buyumingizga qarab material tanlaysiz. Bo'ldi. Jihozingizga qarab, jihozingizni o'lchamiga qarab unaqa tanlaysiz. Material tanlab stent qotganingizda. Demak bu yerda fonikas yog'och demak mana oshiq-moshiqli bo'lish uchun bitta boltni demak taxtani teshib, demak bolt qilib, demak korpusga yopishtirib unaqa qo'yib qo'ydik. Bolt qattiq qotirib olsangiz, demak oshiq-moshiq bo'ladi. Demak bu включатель, bu kalit, demak shu. Demak mana shu. Hammamiz tushdiga, demak o'rtoqlar. Nima savol berib qolishni to'xtashingizda? Endi bitta eng g'alamli savol o'chib tursin.